بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حيبر degan so'z mana yahudiylar yashaydigan bir mintaqaning nomi edi. Haybar degan so'z yahudiylarning tilida qal'a yoki qur'on degan qo'rg'on degan ma'noni bildirar ekan. Yahudiylarning yashaydigan mana shu mintaqasi qo'rg'onlardan, qal'alardan iborat bir majmua edi. Bir qancha qal'a qo'rg'onlar bor edi. Mana shu narsalar hammasi yig'ilib Haybar deb nomlanadi. Demak, birinchi nitoh mintaqasidan Na'im qal'asi fath bo'ldi. Sa'b ibn Mu'az qal'asi fath bo'ldi. Endi 3-chi qal'a Zubayr qal'asiga navbat keldi. Mana Haybarni asosiy bir katta 3-ta mintaqaga bo'linadigan bo'lsa, birinchi mintaqada Na'im, Sa'b ibn Mu'az hamda Zubayr qal'asi bor edi. Ikkinchi mintaqa Shaq mintaqasi deyiladi. Bunda Ubay va Nazor qal'asi bor edi. 3-chi mintaqasi bu Katiba mintaqasi deyiladi. Unda Qomus, Vatih, Sulalim qal'alar bor edi. Mana birinchi mintaqani 2-ta qal'asi fath bo'ldi, 3-uncisi Zubayrga keldi. Sa'b qal'asida asir tushganlarning ichida Sallam ibn Mushkim ham bor edi. U kasalligi tufayli qochib keta olmagan edi. Bemor edi, shuning uchun qochib keta olmagan edi. Sallam ibn Mushkim bu Banu Nazirning sayyidlaridan edi, yahudiylarning podshohlaridan edi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga qarshi, musulmonlarga qarshi Xandaqqa ahzoblarni shijoatlantirgan kishilardan edi. Rasululloh uni qatl qilishlikka buyurdi. Sallam ibn Mushkim mana shu Sa'b ibn Mu'az qalasida qatl qilindi. So'ngra payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam butun qo'shiniga mana shu Sa'b qalasining ustiga chiqinglar dedi. Hamma qo'shin chiqdi. Kabbiru dedi payg'ambarimiz. Takbir aytinglar dedi. Payg'ambarimizning qo'shini hammasi bir ovozdan, baland ovoz bilan takbir aytdi. Ularning takbirini ovozi atrofni to'ldirdi. Ularning takbiri nafaqatgina mana shu mintaqaga, Shaq bilan Nitob, balki Katiba mintaqasiga ham yetib bordi. Katibada turganlar, Sa'b qalasi ham mag'lub bo'pti. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu qo'lga tushgan 2-ta qal'ani qo'riqlab turishlikka bir to'p sahobalarni ajratdi-da, qolgan qo'shini bilan mana endi qal'ati Zubayr, Zubayr qalasiga qo'shini bilan bordi. Bu qal'a boshqa avvalgi 2-ta qal'adan farqi bor edi. U baland tog' ustida edi. Nihoyatda unga yetishlik qiyin edi. Musulmonlar bu qal'ani qamal qilishdi. Qo'llarida bor imkoniyatni ishga solishdi, lekin qal'a fath bo'lmadi. Yahudiylar ana shu tepadan turib, kamonlarini otib musulmonlarga zarba berib turdi. Ular chiqishmadi tashqariga. Sababi Na'im qal'asidan chiqdik, yengildik. Sa'b ibn Mu'az qal'asidan chiqdik, mag'lub bo'ldik. Endi bir yil bo'lsa ham o'tiraveramiz, chiqmaymiz tashqariga deyishdi. Chora qolmadi musulmonlar degan. Musulmonlar hujum qilsa kamon bilan qaytarib turishdi. Birorta bir fath bo'lishiga alomat belgi bir umid qolmadi. Shunday bir musulmonlar noumidlikka, umidsizlikka yaqin bo'lib qolgan paytida qal'adan bir G'azzal ismli yahudiy berkinib chiqdi. Kelib payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bilan uchrashishni talab qildi. Payg'ambarimiz oldiga olib kelishdi. G'azzal Rasulullohning oldida turganida payg'ambarimiz so'radi: "Nima xabar bilan kelding?" Ya'ni yahudiylar ahvoli qanday? G'azzal aytdi, ularning ahvoli yaxshi dedi. Ortimda fath bo'lmaydigan qal'a bor dedi. Hech kim uni yenga olmaydi. Odamlar, qurollar, ovqatlar, tayyorgarliklar hamma yo'g'i bor. Yillab tura oladi himoyada. Fath qila olmaysizlar dedi. Payg'ambarimiz, "Sen meni qo'rqitgani keldingmi? Alloh menga Haybarni fath qilib beraman deb va'da qilgan. Men fath qilaman" dedi. G'azzal aytdi, "Men buni bilaman" dedi. "Bizda ham xabar bor. Siz Haybarni fath qilishingizni xabari bizda ham bor. Nima uchun kelding bo'lmasam?" Yahudi aytdi, "Men sizlarga bu qal'ani fath qilishlikni yo'lini ko'rsataman" dedi. "Buni evaziga sizlar menga, ayolimga, oilamga va qarindoshlarimga omonlik berasizlar" dedi. Payg'ambarimiz rozi bo'ldi. Yahudi aytdi, "Ey Muhammad" dedi, "bu qal'ada hamma yo'q bor dedi. Faqat suv yo'q" dedi. Tog' ustida turibdi, qayoqdan suv kelsin bunga? Payg'ambarimiz hayron bo'lib, "Unda qayerdan suv ichadi bular?" dedi. Bu yahudi aytdi, "Ular qal'asidan tog'ning tashqarisiga chiqadigan bir joyi bor.
qal'ani tagida bir yo'l borki, tog' bilan chiqib ketadi. Ana shu joydan chiqib, suvni olib qaytib kirib ketishadi dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qayerda bu joy dedi. Yahudi aytganidek borib shu joyni ko'rsatib qo'ydi. Fe'lan sahobalar borib Yahudi ko'rsatgan joyni ko'rganlarida haqiqatan ana shu tog'da orasidan chiqib keladigan bir yo'l bor edi. Unga eshik qilib qo'ygan edi yahudiylar. Shu joydan chiqishib, suvni olib orqasiga qochib ketishardi. Sahobalar eshikni berkitishdi. Hamda eshik tagiga soqchilarni qo'yib qo'yishdi. Bundan Zubayr qalasida turgan yahudiylar bexabar suv olgani kelishganida eshik yopilganini ko'rishdi, nomid bo'lishdi. Suvsiz qolishdi. Sabr qilishdi, lekin suvsiz qancha sabr qiladi? Bir kun sabr qildi, ikki kun sabr qildi, oxiri qal'ani eshiklarini ochib chiqdi-da musulmonlarga hujumga tashlanishdi. Chunki yana turaversa, suvsiz yana holi quriydi bularni. Musulmonlar sobit turib, hujumini qaytarishdi, qarshi hujumga o'tishdi, qal'ani kirib fath qilishdi. Shunday qilib, Haybardagi eng mustahkam qal'alardan bittasi bo'lgan Zubayr qal'asi Allohning marhamati bilan fath bo'ldi. Demak, birinchi mintaqadagi 3 qal'a musulmonlarga qo'liga o'tdi. Birinchisi Naim qal'asi, ikkinchisi Sa'b ibn Mu'az qal'asi, uchinchisi Zubayr qal'asi. Endi ikkinchi mintaqaga navbat keldi. Bu Sharq mintaqasi. Biz yuqorida aytib o'tgan 8 qal'adan tashqari yana qal'alar ham bor edi, lekin ularning mustahkamligi yoki quvvat jihatidan avvalgi 8-tasiga taqqoslab bo'lmas edi. Endi ikkinchi mintaqaga kelindi. Sharq mintaqasi, bunda Ubay va Nazor qal'alari bor. Ikkinchi mintaqadagi birinchi qal'a bu Ubay qal'asi edi, baland bir do'nligida joylashgan edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu qal'ani fath qilishlikka Abu Dujona roziyallohu anhuni amir qildi, bir necha hujumlar qildi, lekin natija bo'lmadi. Muborazalar bo'ldi. Muborazalarning natijasi avvalgilarga bo'ldi, faqat yahudiylarning polvonlari, bahodirlari halok bo'lardi. Keyin muborazani xolamay qolishdi. Oxirgi kuni yahudiylar tashqariga chiqib, musulmonlarga hujum qilmoqchi bo'lib, eshikni ochmoqchi bo'lganida musulmonlar tayyor turishgan edi. Eshikni ochishga hujum qilishdi. Yahudiylar eshiklarni berkitishga imkon topishmadi. Musulmonlar kirdi, devorlardan oxlab har tarafga qochib ketishdi. Demak, Ubay qal'asi ham fath bo'ldi. Endi Nazor qal'asiga keldi. Nazor qal'asi Haybardagi qal'alarning mutlaq mustahkamligi. Eng mustahkami mana shu qal'a edi. Chunki ayollari bolalarini shu yerga yashirishgan edi. Mana shu narsaning o'zi bu qal'a qanchalik mustahkam ekanligini bir dalil edi. Bu ham baland tog' ustidagi qal'a edi. Nazor qal'asini bir necha kun musulmonlar qamal qilib turishdi, foyda bermadi, fath bo'lmadi. Yahudiylar muborazani ham xolamadi, ochiq jangni ham xolashmadi, chiqmaslikka ahd qilishdi. Musulmonlar yaqin kelsa, kamonlar bilan, toshlar bilan ularni qaytarib turishdi. Fath bo'lishligini yana biror bir alomati yo'q. Ko'ringlar. Haligi sababini qilishlik degan mavzular bo'lgan suhbatlarimiz ichida. Rasulullohga Alloh taolo g'alabani va'da qildi sallallohu alayhi vasallam. Lekin musulmonlar sababini qilib boryapti. 14 kun turyapti, 10 kun turyapti, qiylanyapti, lekin Alloh va'da qilgan narsani qo'lga kiritish uchun musulmonlar qo'lini cho'zib mehnat qilyapti. Ana shu Sa'b ibn Mu'az qal'asida tushgan manjaniqlarni payg'ambarimiz olib kelishlikka buyurdi. Yahudiylar bu manjaniqlarni Madinaga hujum qilishlikka tayyorlab qo'yishgan edi. Mana endi o'zlarining yasagan asboblari o'zlarini ziyon yetkazadigan bo'ldi. Yana payg'ambarimiz ana shu qal'ada qo'lga olingan dabbaba degan qurolini ham olib keldi. Dabbaba nima edi? Narvon shaklida yasalgan yog'ochdan. Katta jang asbobi edi. Tayida bir g'ildiraklar bor edi. Uni sudrab olib kelib, qal'ani devorga qo'yib, osilib shunga chiqishlikka imkon bo'lardi. Bu dabbabani hujum qilayotganlar qal'aga turtib kelganda, tevada turganlar kamon bilan urib qaytargan. Endi bu turtib kelayotganlarni himoya qilish uchun bu dabbabasini oldiga hayvonlarning terilarini to'sib qo'yilardi. Kamon o'q otmasin. Endi himoyalanayotganlar bu terini ustiga o't ham chachishar edi, yog'larni chachib o't qo'yishar edi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam terilarni ustiga suv sepib pul qilib olinglar deb buyurdi. Mana shu 2 asbobni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bu qal'ani fath qilishlikda ishlatdi.
Rasululloh manjaniqlar bilan faqat bitta joyga, qal'ani devorlardan bitta joyga urishga buyurdi. Haqiqatan ishga tushdi manjaniqlar, bitta joyga zarba berildi. Ikkinchi tomondan musulmonlar dabbabalarini tutib, qal'aga har tomondan hujumni boshladi. Yahudiylar kamon otdi, o'q otmadi, o'tlarini otishdi, kuymadi. Devorni bitta joyini manjaniqlar urib pachaqlayapti. Ularni himoyalanadigan biror bir chorasi qolmadi. Bir tomondan manjaniq uryapti, ikkinchi tomondan hujum qilyapti. Himoyalanish imkon bo'lmadi. Mag'lub bo'lishini sezib qolishdi. Hamda musulmonlar esa ana shu manjaniqlar yorib tashlagan devordan kirishdi, qalani fath qilishdi. Ayol va bolalar qochishga imkon topmadi, erkaklar qochib ketdi hammasi. Ikkinchi mintaqa ham fathi bo'ldi. Ubay va Nazor qalasi. Endi yahudiylar uchinchi Katibaga qarab qochib ketdi. Nazor qalasi eng mustahkamligi uchun ayollardan ham shurga ber kichkan edi. Ayol bilan bolalar qocha olmadi. Hammasi asir tushdi. Ayol bolalari hammasi asir tushdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam mana shu Shaq mintaqasida tushgan o'ljalarni ayol va bolalarni o'lja qilib musulmonlarga taqsim qilib berdi. Dihyat al-Kalbi roziyallohu anhuning ulushiga Haya ibn Ahtabning qizi Sofiya tushdi. Sofiya binti Haya ibn Ahtab. Haya ibn Ahtab yahudiylarning podshohlaridan. Podshohning qizi va Haybarning podshohi Kanona ibn Abi Huqayqning ayoli. Sofiya binti Haya ibn Ahtab podshohning qizi, podshohning ayoli. Dihyat al-Kalbida ulushiga tushganida Dihyat al-Kalbi payg'ambarimiz oldiga keldida, "Ya Rasululloh, bu" dedi Sofiya. "Podshohning qizi, podshohning ayoli sizdan boshqa odamning qo'lida bo'lishi to'g'ri emas" dedi. "Oling buni" dedi. Payg'ambarimiz rozi bo'ldi. Sofiya binti Hayr ibn Ahtabni payg'ambarimiz oldiga olib kelishganida "Sen xursand" dedi. Ozod qildi. Ozod bo'lganidan keyin Sofiya "Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu annaka rasululloh" deb musulmon bo'ldi. Darrov musulmon bo'ldi. Osonlik bilan islomda qabul qildi. Payg'ambarimiz buni sababini so'raganda aytdi sababini. Avvalgi darslarda aytganmiz. Sofiya roziyallohu anha aytadi. "Siz" dedi. "Madinaga hijrat qilib kelgan kunda men kichkina qiz edim. Otam Haya ibn Ahtab va amakim Yosir ibn Ahtab ikkalasi sizni ko'rib kelishlik uchun chiqishgan edi" dedi. Hamma bilan. "Sizni kelganingizni ko'rib kelishib uyga kirishgan edi. Men eshitib turibman otam bilan amakimning so'zini. Otam aytdi, bu o'sha payg'ambarmi" dedi. Amakim aytdi, "Ha" dedi. "Tavrotda aytilgan nabiy shumi" dedi otam. Amakim "Ha" dedi. "Hamma alomatlarini ko'rdingmi" dedi. Amakim "Ha, yahudlarning robbisiga qasam, bizga Tavrotda aytilgan nabiy shu" dedi. Otam so'radi amakimdan, "Nimani niyat qilding, nima qilmoqchisan?" Amakim aytdi, "Adavatahu abadal dahr. Umrimni oxirigacha unga adovat qilaman, o'lgunimcha adovat qilaman" dedi. "Islom" dedi, "ana shu kundan boshlab meni qalbimda edi" dedi. "Otam va amakim sizni haqiqiy payg'ambar ekanligingizga guvohlik bergan" dedi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam keyin Sofiya binti Haya ibn Ahtabga uylandi. Ummahatul mu'mininlardan bo'ldi. Sofiya onamiz roziyallohu anha. Haya ibn Ahtab Harun alayhissalomning sulolasidan edi. Sofiya onamizga payg'ambarimiz uylandi. Sofiya onamizni go'zalligini hamda manzilatini ko'rib payg'ambarimizning boshqa ayollari rashk qilib, kundoshlari yahudiyni qizi deb bezovta qilishardi. Qachon bir bezovta qilmoqchi bo'lsa, yahudiyni qizi der edi. Bir kuni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam uyga kirganida Sofiya onamiz yig'lab o'tiradi. Sababini so'raganda Sofiya onamiz aytadiki, "Ayollaringiz ya Rasululloh" deydi. "Yahudiyni qizi deb bezovta qilishyapti" deydi. Desa payg'ambarimiz aytadiki, "Agar yana sizga shunday deyishadigan bo'lsa, aytingki, otam Harun, amakim Musa, kimda shunaqa bobolar bor" deydi. Ya'ni
Bu Yahudi bo'lgan ayolini, narigi ayollarini yengishligiga payg'ambarimiz o'zi yordam beryapti. Ya'ni bobolari Xorin alayhissalom, Musa alayhissalom amaki bo'ladi. Yana bir marta sizga Yahudiyning qizi deysa, otam Xorin, amakim Musa, kimda shunday bobolar bor deb aytdi. Haqiqatan keyinchalik yana bir marta Yahudiyning qizi deyishganida bobom Xorin, amakim Musa, kimda shunday bir bobolar bor dedi. Va hech qaysi ayollari javob berishiga yaramadi. Ko'ring, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qo'lida turgan Ummahatul mu'minin bo'lgan ayollar kundoshiga mana shunday bir rashq kelib, mana shunday bir gapni gapirib azob beradi. Endi boshqa ayollar agar kundoshiga bunday muomala qilsa, unga hayron bo'lmaslik kerak. Subhanalloh, ayollarda tabiati ekan bu. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ikkinchi mintaqani ham fath qilib bo'ldi sahobalar bilan. Endi uchinchi mintaqa Katibaga ko'chib o'tildi. Bunda Qomus qal'asi, Latih va Sulalim qal'alari bor edi. Mana 5 ta qal'ani fath qilib bo'lindi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu qal'ani fath qilgani ham manjaniqlarni sudrab olib kelishiga buyurdi. Chunki manjaniqlarda jangdagi ta'sirini ko'rgandan keyin payg'ambarimiz bunaqa bir katta foyda keltirishini ko'rgandan keyin uni ishlatishlikni kechiktirmadi. Al hikmatu zolatul mu'min anna wajadaha wa huwa ahaqqun nas biha. Hikmat, ilm, ma'rifat, hikmat mu'minning yo'qotgan moli. Uni qayerda topsa, uni olishlikka mu'min eng haqli kishi. Modamiki shu o'ylab topilgan narsa, ya bir kashfiyot, shariatda harom qilinmagan narsa bo'lsa, harom qilinmagan bo'lsa, musulmonlarning hayotiga foyda keltiradigan bo'lsa, musulmondan tezroq olib uni qo'llanishligi kerak. Arablar bu manjaniqni, dabbabani nimaligini bilishmasa-da, lekin topib foydasini ko'rgandan keyin payg'ambarimiz zudlik bilan uni ishlatishlikka sahobalarni amr qildi. Qomus qalasi qamal qilindi. Bu qal'a Kanona ibn Abi Huqayqning qal'asi edi. Kanona ibn Abi Huqayqning qal'asi edi. Musulmonlar manjaniqlar sudrab keldi, hujum qilishdi, ular yana kamondan o'q otib turishdi, tashqariga chiqishmadi. Mana shu qal'a qamal qilib turganda o'ljalar taqsim qilinayotdi. Bir arabiy sahroy arablardan arabiy keldida shahodat kalimasini aytib musulmon bo'ldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam unga ham tushgan o'ljalardan bir qismini berdi nasiba qildi. Haligi arabiy nima bu dedi? Nimaga berdinglar buni? Payg'ambarimiz bu senga mukofot. Men dedi payg'ambarimizga qarab bu narsa uchun iymon keltirganim yo'q. Bu narsa uchun sizga ergashganim yo'q dedi. Men sizga dedi, mana shu joyimga deb kekettagini ko'rsatdi. Mana shu joyimga nayza kelib sayilib, shahid bo'lib jannatga kirishlik uchun sizga iymon keltirdim, sizga ergashdim dedi. Boshqa niyatim yo'q dedi. Payg'ambarimiz aytdilar, agar rost niyat qilgan bo'lsang, ya'ni niyating rost bo'lsa, Alloh niyatingga yetkazadi dedi. Ozginadan keyin bu kishi islomga kirgandan ozgina vaqt o'tib musulmonlar hujumga o'tishdi. Bu arabi ham qatnashdi. Qatnashdida yahudlar otgan kamonda o'qlardan bittasi ayni ko'rsatgan joyga kelib sayildi, mana shu joyda shahid bo'ldi. Hech qancha vaqt o'tmadi. Uni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldiga olib kelishganida payg'ambarimiz ko'rib turib, bu o'sha arabiymidi? Ha deydi. Qo'li bilan ko'rsatgan joyga payg'ambarimiz qaraganida ana shu joyga bitta bir kamonda o'q sayilib turgan edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar, niyati rost edi ekan, Alloh niyati yetkazibdi dedi. Sadaqallohu va sadaqatulloh. So'ngra payg'ambarimiz mana shu arabiyda haqqiga duo qildi. Allohumma inna hada abduk kharaja muhajiran fi sabilik qutila shahidan va ana shahidun ala zalik. Parvardigor dedi. Mana bu bandang dedi. Muhojir bo'lib seni yo'lingda chiqdi. Muhojir bo'lib chiqdi. Seni yo'lingda shahid bo'lib vafot topdi. Uni shahid bo'lganiga men guvohman dedi. Ya'ni hech qancha amal qilib ulgurmadi, lekin niyat xolis ekan, bitta qadamda bosib chiqdi, Alloh taolonga shahidlikni yozdi. Buni eshitib turgan kibor sahobalar aytishdi, hammamiz deydi, ana shu arabiyda o'rnida bo'lishdi, havas qildi. Chunki Rasululloh guvohlik beryapti buni shahid bo'lganligiga. Alloh oson qilsa, jannat yo'li oson. Alloh qaysi bandaga yengil qilsa, u yengil. Payg'ambarimiz aytganlardek,
cennet sizlerden biringizge oyoq kiyimini ipidan ko'ra yaqinroq dedi. Biz bilmaymiz qaysi lahzada siz bilan bizga ajal keladi, qaysi holatda Alloh jonimizni oladi. Ma'siyatda turgandami yoki ibodatda turgandami? Qanday davom etar ekan? Musulmonlardan bir kishi qattiq jang qildi. Qattiq jang qildi. Musulmonlar uni maqtaganligini payg'ambarimiz eshitib turib, "Huwa min ahlinnar." U jahannam ahlidan dedi. U jahannam ahlidan dedi. Sahobalar hayron bo'lishdi. U jahannam qayda-yu, buni yurgan maydoni qayda? Shahidlikka da'vogarlardan. Sahobalardan biri uni kuzatdi. Yana jangga kirib qatnashdi-da, jarohatlandi. Jarohatlanib jang maydonidan chiqib turib, ana shu jarohatini alamiga chidamadi-da, qilichini olib, sopi bilan yerga qo'ydi. Qilichini uchini o'zini ko'kragiga qo'ydi-da, o'zini qatl qildi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bekarga aytmagan edi. Huwa min ahlinnar. Haliga kuzatib turgan sahoba keldi-da, ashhadu annaka rasululloh dedi. Sizni payg'ambar ekaningizga yana bir marta guvoh bo'ldim dedi. Guvohlik beraman dedi. Nimaga bunday deyapsiz dedi? Bo'lgan ishni aytib berdi. Bo'lgan ishni aytib berdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunda mana Sahih Buxoridan keltiriladi bu hadis. Shunday bir so'zini aytdilar. Bir kishi odamlarga ko'rinadigan ishlarda jannatiylarning amalini qiladi. Vaholanki u do'zax ahlidan edi. Yana bir kishi odamlarga ko'rinadigan ishlarda do'zaxiylarning amalini qiladi. Vaholanki u jannat ahlidan edi. Ya'ni insonni qalbini tub-tubida bir maraz bo'ladiki, zohirida yaxshi bo'lib yuraveradi bir muddat. Lekin ketar soatida mana shu marazi tashqariga chiqadi. Sizlardan bir kishi dedi payg'ambarimiz mashhur hadis. Bir umr jannatiylarning amalini qilib yuradi, u bilan jannat o'rtasida bir zirog'ina masofa qoladi. Lekin kitobi o'zib ketadi, jahannamiylarning amalini qiladi, shuning ustida Alloh jonini oladi. Sizlardan bir kishi bir umr jahannamiylarning amalini qilib yuradi, u bilan jahannam o'rtasida bir zirog' masofa qoladi. Lekin oxirida bitta savobli ish qiladi, jannatga ketadi. Musibat nimada? Hech kim bilmaydi kitobiga nima yozilganligini. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ana shu Haybarga kelayotganida hech kim meni ruxsatimsiz hujumga o'tmasin degan edi. Bani Ashjab qabilasidan bo'lgan bir odam o'zini ko'rsatishlik uchun oldiga chiqdi, Marhabuni qatl qildi. Kofirlar bilan bo'layotgan jangda vafot topdi. Payg'ambarimiz nima dedi? La tahillul jannatu lil asi. Jannat osiyga halol bo'lmaydi dedi. Demak, o'lib olish ham maqsad ekan maqsad. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hukmida turishligi deydi-da, itoat edi deydi-da. Itoat edi. Endi bu kishi shuncha qahramonlik ko'rsatdi, lekin oxirida ana shu qalbini ichidagi narsa chiqib tashqariga jahannam ahlidan bo'ldi. Bir kishi odamlarga ko'rinadigan ishlarda jannatiylarning amalini qiladi, vaholanki do'zax ahlidan edi. Yana bir kishi odamlarga ko'rinadigan ishlarda do'zaxiylarning amalini qiladi, vaholanki u jannat ahlidan edi. Odamlar ko'rayotganda hammamiz yaxshi yuraveramiz. Endi yolg'iz qolganimizda-chi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam g'animalarni ulashar ekan, Haybarga kasalligi tufayli kela olmagan, Hudaybiyada qatnashgan kishilarga ulush ajratdi. Hamda Hudaybiyada qatnashgan, lekin vafot etib ketgan kishilarning oilasiga ham ulush ajratdi. Ya'ni payg'ambarimiz xizmat qilgan sahobalarni qadrlayapti. Payg'ambarimiz o'ljalar tarqatayotganda G'atafonni 5000 qo'shini musulmonlar orqasidan ertib yetib keldi. Ahmoq, mutoh bo'lgan, tentek bo'lgan Uyay ibn Hisn o'zini 5000 kishilik askari bilan musulmonlar orqasidan yetib keldi. Kelib qarasa, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'ljalar tarqatyapti. Uchrashishni talab qildi, payg'ambarimiz rozi bo'ldi, keldi. Kelib qarasa, 5 ta qalafat bo'ldi fath. Ish bitdi. O'ljalar tarqayotganligini ko'rib turib, "Ey Muhammad, men sizlar bilan yahudlarning o'rtalarida xoli qo'yganligim uchun menga ulush ber" dedi. Payg'ambarimiz unga, "Sen orqadan kelib bir qichqirgan kishini qichqirg'i uchun qatding" dedi. Payg'ambarimiz bilmaydi deb o'ylagan edi. Keyin Uyayna aytdiki, "Muhammad,
beraver, sen karimsan, sahiysan dedi. Payg'ambarimiz unga bir yillik Haybarni hosilini va'da qilgan edi, unamagan edi. Hosilni afuni qaytargan edi, unamagan edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam menga ham beraver, sen sahiysan dedi. Laka zu raqoba dedi. Senga zu raqoba dedi. Tushunmasdan nima degani, nima u dedi. Sen kecha tush ko'rding dedi payg'ambarimiz. U aynani tushunib beryapti. Sen kecha tush ko'rding. Tushingda mendan g'animat talab qilding. Men senga zu raqoba berdim dedi. To'g'ri tushunib ko'rdim. Bo'pti, ber. Nima zu raqoba dedi? Ona va hech narsa o'smaydigan quruq tog' senga oldi. Shunday qilib uyayna hech narsaga ega olmadi. Na Haybarda o'ljalaridan, na Haybarning hosilidan hech narsaga ega olmadi. Aytgani payg'ambarimiz aytgandek, ahmoqun muto'ira. O'zini bir mustaqil fikri yo'q tentak odam. O'lja olmaganidan keyin yahudiylarning qalasiga borib kirdi. Kirib endi yahudlarni shijoatlantirdi. Taslim bo'lmanglar, sabr qilinglar, men sizlar bilan birgaman, men sizlar bilan birga jang qilaman dedi. Yahudiylar bo'lsa boshimizga nima musibat kelgan bo'lsa, seni deb bo'ldi. Sen bizni aldading, tashab ketding. Sen bu ishingni Banu Qurayzaga ham qilgan eding. Ahzobni tashab ketding, Banu Qurayzani Muhammad bilan yolg'iz qo'yding, ularni Muhammad qilishni o'tkizdi. Boshimizga nima musibat kelsa, sendan deb. Ular ham ma'lumot qilishdi. Banu Murraning Sayyidi Xorisni ham ham shu yerda edi. U ham ma'lumot qildi. Senga bir yillik Haybarni hosili taklif qilganda olsang bo'lmasmidi dedi. Qomus qalasi 14 kun davom etdi. Kanon ibn Abi Huqayqning qalasi. Bu podshosi edi yahudlar. Ularning qalbi qattiq qo'rquvga to'ldi. O'zlarini qalasida tashqariga chiqmaydi. Qalasida turib Kanon ibn Abi Huqayq kamonining ipini tortmoqchi bo'ldi kamoniga. Yoyini bir tomoniga ip tildi, ikkinchi tomoniga cho'zib ilayotgan paytda qo'lishiga bir qaltiradiki, qaltiraganligidan o'zini qalasida turib qaltirab qo'rquvdan ipini ila olmadi. Ibn ilomayapti qanday qilib jang qiladi? Taslim bo'lishlikka, sulhga kelishlikka o'zi bir qanoat hosil qildida, sayyidlarini chaqirdi. Sulhga kelishaylik dedi. Ular ham rozi bo'lishdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bilan ular sulhni bir bandlarni kelishmoqchi bo'ldi. Bir qancha bir mufovozotlar bo'ldi. Payg'ambarimizga tahdid qilib ko'rishdi, qo'rqitib ko'rishdi. Faro o'qmadi payg'ambarimiz. Sulh ichida katta bir talablarni qo'yishdi, payg'ambarimiz ularni qabul qilmadi. Jizya beraylik bo'lmasa dedi, jizya dedi payg'ambarimiz. Jangdan avval bo'lar dedi. Endi meni hukmimga rozi bo'lasizlar dedi. Xulos, uzoq davom etgan bahslardan keyin quyidagi narsalarga kelishildi. Birinchisi, shartlarning birinchisi, yahudlar Haybarni tark qilib chiqib ketishadi. Haybarda yahudiy qolmaydi. Ikkinchisi, qurollarni hammasini tashlab ketishadi. Uchinchisi, oltin kumushdan biror narsani olib chiqib ketishmaydi. Qurolni ham tashlab ketadi, oltin kumushni ham tashlab ketadi. Mana shu oltin kumushni tashlab ketish sharti ularga juda bir og'ir keldi. Chunki molga bo'lgan muhabbati nihoyatda qattiq edi. Undan tashqari, nimani o'zlari bilan ko'tarib olib keta olsa, olib ketishadi. Jazirada ham qolishmaydi. Arabiston yarim orolida ham qolmaydi ular. Shomga chiqib ketishadi. Mana shu narsani evaziga payg'ambarimiz asirlarni ozod qilib beradi. Shartlardan bittasi va bu ham nihoyatda bir qattiq og'ir shart bo'lgan edi. Agar qaysi bir yahudiy birortasi bo'lsa ham, bittasi bo'lsa ham oltin kumushlarni yashirganligi fosh qilinadigan bo'lsa, hamma yahudlar qatl qilinadi. Bitta yahudiy oltin kumushni bekitgani topib olinsa, yahudiylarning hammasi qatl qilinadi. Fe'lan Haybardan chiqib ketishlikka yahudiylar tayyorgarlik ko'rishni boshlashdi. Qalalar eshigini ochishdi, musulmonlar kirdi, yahudlar qurollarini, oltin kumushlarni topshirdi. Bu joyda musulmonlar nimaga ega bo'ldi? 1000 ta nayza qo'lga tushdi. 400 ta qilich, 500 ta kamon o'qlari bilan. Birgina Katiba mintaqasining o'zidan 40 ming dona xurmo daraxti tushdi. Bu juda katta boylik edi. Bu Nitoq, Shaq mintaqalardan tashqari, faqat Katibaning o'zidan 40 ming ta tushdi. Hamda avvalgi jang bilan olingan qal'alardan birida Tavrotning juda bir qadimgi nusxalaridan bittasi musulmonlar qo'liga tushgan edi. U sulh bilan olinmadi, u jang bilan olingan edi. Yahudiylar kelishdi-da, "Ey Muhammad, bu kitob biz uchun bir muqaddas kitob, uni qaytarib ber" dedi.
Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam uni yitib tashlashi mumkin edi. Chunki jang bilan olingan, qaytarmasa bo'laveradi. Undan tashqari, bu kitobga juda ko'p o'zgartirishlar kiritilgan edi. Lekin Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam avf qildi, ularni kitoblarni o'zlariga qaytarib berdi. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.